Assalomu alaykum. CSS kurslarımıza hoş geldiniz. Bu kursumuz HTML kursundan kim okuladı ve bunda siz HTML'da yazılgan saytlarını bana bu kurunuştan bana bu kurunuşke keldirişini o'rganasiz. Video kurslarımız davomida shunga o'xshagan kichik loyihalar qilamiz va videolarning oxirida o'rganganlaringizdan keyin o'zlaringiz ham shunga o'xshagan interaktif dizaynlik saytlar yozishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi videoda sizlarga HTML strukturasini qisqacha tushuntirib o'taman va bundagi ishimizni tezlashtirish uchun live server ustanovka qilamiz Visual Studio Code'imizda. Hop, birinchi bo'lib strukturani o'rganishni boshlaymiz. Tezgina bitta papka ochaman. Va uni ichida bitta dokument fayl ocha olib, index nomli HTML formatga o'zgartiraman. index.html. HTML iki bölümge bölünadı. Head ve body kısmıları. Head ve body kısımları. Head kısmı da HTML hakkında malumatlar yazıladı. Mesela HTML kaysi tilde yazılgan. Yoki mana bu yerdeki tab'ın nomi yoki CSS failini qo'shish ham head kısmında yazıladı. Hozir birinchi bo'lib index.html tabning ustidagi yozuvni boshqa nomga o'zgartiramiz. Masalan, CSS ni o'rganamiz degan. Uchun head qismida title degan elementni ochib qo'yaman va content o'rniga CSS ni o'rganamiz deb yozaman. Va browserni yangilasam CSS ni o'rganamiz degan yozuv chiqadi. Keyin CSS ni qo'shish uchun link degan elementni ishlatamiz. href bu ham head qismidan yoziladi. Bu elementga alohida to'xtalib o'tamiz, yana videolarimizda. Keyin endi body qismiga o'tsak, HTML kursimizda o'rgangan hamma elementlarimiz body qismida yozilgan edi. Bu head va body qilib yozmaganimizda ham ishlaganini sababi browserda. Browser o'zi biladiki, o'sha agar head yozilmasa, bor narsa body qismiga tushishini. Xo'p, masalan, element yozib ko'raman, paragraf. Paragraf yozaman. Onun nomini qo'yaman. Mana ko'rganimizdek body qismida yozilgan narsalar browserda chiqadi. Head qismida yozilgan esa browserda chiqmaydi. Head qismida faqat saytimiz haqida ma'lumotlar yoziladi. Bu CSS ni o'rganish kurslarimiz davomida ko'p marotaba control save ni bosib kod editorda saqlab browserni yangilashimizga to'g'ri keladi. Shu prosesni tezlashtirish uchun bitta extension ustanovka qilib olamiz Visual Studio'mizga. Xo'p. Bu uchun men ochilgan fayllarni saqlab chiqib ketaman va Visual Studio'ga qaytib kiraman va F5 ni bosaman.
Visual Studio'mizga kirgan paytimiz shu holatda bo'ladi. Agar boyagidek ko'rinsa X ni bosib chiqarib, mana bu holatga keltiramiz. Va shu holatda bo'lgan payti F5 ni bosamiz va install extension, ya'ni extensionni ustanovka qilishni bosamiz. Va bizga mana bunaqa tab chiqib keladi qidirish uchun. Shu yerda live server deb yozamiz. Server live server. Mana shu extensionni ustanovka qilib olamiz. Installni bosamiz. O'zi avtomatik tarzda buni ustanovka qiladi va mana bu yozuv chiqqandan keyin uninstall, ya'ni o'chirib tashlash yozuvi chiqqandan keyin bilamizki bu ustanovka bo'lgan. Xo'p, bundan keyin X ni bosib chiqib ketaman bu yerdan. Endi boyagi folder ochgan papkamni ustiga olib kelib tashlayman. Chap tarafdan mana bu papkamizning nomi va uning ichidagi fayllarni ochib keladi. Nechta fayl bo'lsa, shu pastdan chiqib keladi. Xo'p, agar chiqmasa Ctrl Shift Y yana bosasizlar chiqib keladi masalan. Mana bu ko'rinishda bo'lsa Ctrl Shift Y ni bosamiz, Explorer chiqib keladi. Chiqib kelgandan keyin index HTML ustiga bosib, o'ng taraf bilan Open with Live Server bosamiz. Mana bizga mana bunaqa ko'rinishda ochib beradi. Buni foydasi shundaki, Live Server foydasi shundaki, o'shanaqa qilib ochganimizdan keyin bitta o'zgartirish kiritganimizdan keyin masalan shuni hammasini olib tashlayman. Ctrl C ni bosganimizdan brauzerimiz o'zi avtomatik tarzda o'zgartiradi. Buni Ctrl C ni bosib, keyin brauzerni o'zida yana refresh qilish shart emas. Xo'p, mana masalan yana ko'rsataman. Ctrl C o'zini bosaman. All. Mana o'zi avtomatik tarzda bu o'chiradi. Brauzerni yangilaydi. Shu videoda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalar shulardan iborat edi. Kelasi video kursimizda CSS faylni qanday qilib HTML fayliga 3 yo'l bilan bog'lashni o'rgataman.